Surxondaryo viloyatining Qumqo'rg'on tumanida joriy yilning dastlabki 6 oyida 25 ta yangi biznes loyihasi amalga oshirildi. Yil yakuniga qadar umumiy 69 ta loyiha shakllantirilishi evaziga 1129 ta ish o'rni yaratilishi reja qilingan. Joriy yilning yanvar-iyun oylarida Qumqo'rg'on tumanida umumiy qiymati 32,1 milliard so'm bo'lgan 25 ta loyiha foydalanishga topshirildi va natijada 104 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Yirik loyiha tumandagi Azlarsoy mahallasida amalga oshirilmoqda. Tadbirkorning aytishicha, quvvat to'liq ishga tushishi bilan 800 ta ish o'rni yaratiladi. Tayyor mato ishlab chiqarish va uni bo'yash loyihasining umumiy qiymati 47 million dollar bo'lib, u joriy yilning dekabr oyida to'liq ishga tushirilishi ko'zda tutilgan. 12 gektar yer maydonida bunyod etilayotgan korxona tomonidan yiliga 35 million AQSh dollariga teng mahsulot eksport qilinadi. Ayni paytda bu yerda qurilish montaj ishlari davom etmoqda. Achiq bodom yog'i ishlab chiqarish loyihasi. Buning uchun tumandagi Surxon sohili kichik sanoat zonasidan yer ajratildi va tadbirkor o'z mablag'i hisobidan bodom yog'i ishlab chiqarish texnologiyasini olib kelib o'rnatdi. Natijada kechagina ishsiz bo'lgan 10 nafar yurtdoshimiz bugun doimiy ish o'rniga ega bo'lishdi. Hozirgi paytda biz shu ishlab chiqarayotgan achiq va shirin bodom yog'larimiz qo'shni davlatlarga eksport qilinyapti hamda o'zimizning ichki bozorlarga yetkazib berilyapti. Bundan tashqari ichki bozorimizda talabidan kelib chiqqan holda quruq meyvalarni tozalab, qadoqlab yetkazib berishga harakat qilyapmiz. Keyingi loyihalarimiz qandolatchilik mahsulotlarini ham ichki bozor talabidan kelib chiqqan holda yetkazib berish niyatimiz bor. Ma'lumotlarga ko'ra, Qumqo'rg'on tumanida 778 ta xizmat ko'rsatish nuqtalari mavjud. Ularda 4668 nafar yurtdoshlarimiz mehnat qilishadi. Joriy yilda tumanda umumiy qiymati 1,1 trillion so'm bo'lgan 69 ta loyiha shakllantirilishi ko'zda tutilgan va natijada 1129 ta yangi ish o'rinlari yaratiladi. Sanoat yo'nalishida 26 ta loyiha qiymati 944 milliard so'mlik 926 ta ish o'rni. Xizmat ko'rsatish sohasida 29 ta loyiha 39 milliard 200 million so'mlik 100 ta yangi ish o'rni. Qishloq xo'jaligi sohasida 14 ta loyiha qiymati 48,1 milliard so'mlik 78 ta yangi ish o'rni yaratilishini belgilab olganmiz. Yana bir ma'lumot, tumanni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish dasturi bo'yicha 2024-2030 yillarda umumiy qiymati 9,2 trillion so'm bo'lgan 625 ta loyihani ishga tushirish rejalashtirilgan va natijada 10 ming nafar ishsiz yurtdoshlarimizning bandligi ta'minlanadi. Bir so'z bilan aytganda, bugun jadal sur'atlarda amaliyotga tatbiq etilayotgan investitsion loyihalar hududlarning iqtisodiy ko'rsatkichlarini oshirishga, eng asosiysi, olis hududlarda istiqomat qilayotgan yurtdoshlarimizning ham farovon turmushini ta'minlashga xizmat qiladi.